O'zbekistonda avtomobil ishqibozlari uchun shu kunlarda muhim bir xabar chiqdi. Bu so'nggi oylarda chetdan elektromobil va gibrid avtomobillarni nisbatan arzon bahoda olib kelayotgan mijozlarni xavotirga soldi. Jizzaxda o'z avtosanoat bilan hamkorlikda zavod qurayotgan Xitoyning BYD shirkati o'z avtomobillarini O'zbekistonga olib kirishni tartibga solishni so'rab hukumatga murojaat qilgani ma'lum bo'ldi. Xitoylik investorning talabini qondirish uchun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Vazirlar Mahkamasiga taklif kiritishni so'rab topshiriq bergan. Prezident qarorida BYD brendi ostidagi elektromobillarning importini tartibga solish uchun raqobat to'g'risidagi qonunchilik hujjatlari hamda Jahon savdo tashkilotining tamoyillaridan kelib chiqib, 1-iyulgacha takliflar berish ko'rsatilgan. Qarorda shuningdek BYD O'zbekistonda 10 ming ishchi o'rni yaratishi va avtomobil ehtiyot qismlarini ishlab chiqarishni 60%gacha mahalliylashtirishi ko'rsatilgan. Xitoy shirkati o'zi chiqargan elektromobillar importini tartibga solish talabini ular mahalliy iqlim va yo'l sharoitlariga moslashtirilmagani hamda rasmiy kafolatga ega emasligi bilan izohlagan. Kuzatuvchilarga ko'ra, BYD elektromobillarining O'zbekistonga olib kirilishini tartibga solish, ularning ayrimlarini umuman olib kirilmasligiga va boshqalarining esa narxlari keskin oshishiga olib kelishi mumkin. O'zavtosanoat nazaridagi tartibli import bu Xitoyda 10 ming dollar bo'lgan elektromobillar importini to'xtatish, 15 ming dollarlik elektromobilni esa 30 ming dollardan bir qo'lli qilib sotish degani, ya'ni o'zbekistonliklarni ayovsiz talash, tinimsiz talash, tanlovsiz talash degani, deb yozadi iqtisodchi Otabek Bakirov. Xitoydan elektromobillar olib kelib sotish bilan shug'ullanadigan tadbirkor Jaloliddin Sadinovning aytishicha, BYD Han AWD 610 km flagship O'zbekistondagi rasmiy dealerda chegirmadan so'ng 603 million so'm yoki 48 ming AQSh dollari turadi. Xuddi shu avtomobilni Xitoydan buyurtma asosida bizga o'xshagan mustaqil tadbirkorlar keltirib bersa, taxminan 37 ming dollar atrofida bo'ladi. O'zbekistondagi BYD rasmiy dealeridagi avtomobil narxlaridagi bunday katta tafovut birgina shu modelga emas, deyarli barcha BYD modellariga tegishli, deydi u. Tadbirkorning qo'shimcha qilishicha, O'zbekistondagi rasmiy dealerda BYD ning barcha modellari ham mavjud emas. Jaloliddin Sadinovning qayd qilishicha, davlat tomonidan ko'pgina yengilliklar yaratilgan ushbu rasmiy dealerning boshqona xarajatlari va sertifikat to'lovlari ham mustaqil shaxs avtomobil olib kirib amalga oshiradigan import xarajatlaridan ancha kam. Bunday qo'pol tarzda yangi monopoliyaning davlat tasdig'i bilan vujudga kelishi O'zbekistonning o'zi shundagan qoloq iqtisodiy ahvolini, biznesning o'rta lokomotiv qatlamini sindiradi. Odamlarning tanlov huquqini cheklaydi, deya xulosa qiladi u. O'zi ham elektromobil haydaydigan bloger Umid Gafurov so'nggi o'zgarishlarni kinoya bilan izohlaydi. Qiziq. Mana shu paytgacha men 3 yildan beri, mana 3 yil bo'ldi, BYD elektromobillarini, aynan Xitoydan olib kelingan BYD elektromobillarining turli xil modellarini minib yuribman. Mendan tashqari 5 yil bo'lgandir, balki 5 yil davomida 10 minglab, balki 100 minglabdir haydovchilar turli xil mashinalarni minib, ayniqsa elektromobillarni minib yuribdi. Va shu paytgacha birortamiz mana shu mashinalarimiz mahalliy iqlimga, bizning yo'l sharoitlarimizga mos emasligini bilmagan ekanmiz. O'ylamagan ekanmizda, qarang. Va hukumat bu haqida mana qayg'urishni boshlabdi. Baraka topishsin. Xitoydagi bitta zavodda ishlab chiqarilayotgan elektromobil agar norasmiy olib kelinsa, ya'ni men o'zim olib kelsam, bizning iqlimga mos bo'lmaydi. Agar rasmiy olib kelinsa, mos bo'ladi-da. Qaranglar, mo'jizani qarang. Faqat bitta farqi bor, albatta, kichkinagina farq. Rasmiy olib kelingan elektromobillar ancha qimmat. Norasmiysi arzon. Mana hozir Xitoyda narxlar tushdi. Rasmiylarda narx tushmadi. Tushmaydi ham. Bundan keyinchalik qimmat ham bo'lsa kerak, chunki bozorni berkitishadi har doimgidek va narxlarni istaganicha qo'yishadi. Shu yilning yanvar oyida Xitoyning BYD shirkati Jizzaxda elektromobil va gibrid avtomobillar ishlab chiqarishga start bergandi.
O'z avtosanoat bilan hamkorlikda ishga tushirilayotgan va umumiy qiymati 122.6 million dollarga baholangan loyiha istiqboli iqtisodchilarda yana bir monopoliyaning paydo bo'lishidan xavotirlar uyg'otgan. 2 yil avvalgi xavotirlar reallashdi. Yorlig'i BYD-mi yoki GM farqi yo'q. O'z avtosanoat raqobatni mutlaqo istamaydi deb yozadi iqtisodchi Otabek Bakirov. O'zbekistonda ichki yonuv dvigatelli avtomobillarning asosiy ishlab chiqaruvchisi O'z avtosanoat holdingi tarkibidagi O'z avtomotors hisoblanadi. Mahalliy ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlash maqsadida ushbu avtomobillarni chetdan olib kirishga qo'yilgan boj tariflari ancha baland. O'zbekiston so'nggi vaqtlarda iqlim o'zgarishining oldini olish va yashil energiyani keng targ'ib qilish maqsadida elektromobil va gibrid avtomobillariga boj to'lovlarini keskin tushirdi. Natijada O'zbekistonda elektromobillarga talab ortib borayotgani aytiladi.